Sizlarga 11 sotuvli uy topib qo'ydim. Tashmivoriyada joylashgan, ya'ni Tuya bo'g'izda. Iqbol ko'chasi. Ular ko'ryapsiz, asfalt qilingan. Mana ko'rib turgan xonadoningiz. Xullas bo'lib sotishyapti. Mana ko'chalarda ko'rsatdim. Endi ichkari bilan tanishtirib chiqaman sizlar. Mana bismillah. Bitta like bosib qo'ying, tanishlarga, uy izlayotganlarga jo'natib qo'ying. Mana uyda tashqarisi. Xullas to'rt xona solingan, ikki xonasi bitmagan. Ikki xonasi ozgina chala remont bilan bitgan. Mana ko'ryapsiz hovlining kattaligini. Mana mana shu chegaradan bo'lib sotishyapti. Dokumentda 10 sotug'u 38 chiqyapti. O'zi mana shu 13 yoki 14 chiqishi kerak taxminan. Yana kelib mana shu yerda suhbat orqali gaplashib hammasini bilib olsangiz bo'ladi. Mana ichkari tomonlari ozgina bardak bo'lib turibdi. Nu kelib o'zingiz qolgan joyini remont qilib, chiroyli qilib yashashga tayyor qilib qo'ysangiz bo'ladi. Mana ko'ryapsiz. Kattagina joy. Xo'p, kommunalka, internet, gaz, svet hammasi o'tgan bu yoqdan bemalol kirgizib olishingiz muammo bo'lmaydi. Xullas, yaxshi joylar. Ko'chalarni ham ko'rsatdik. Mana dalasi. Mana shu joydan bo'linadi, xullas. Chegara bu yoqdan bo'lar ekan. Bu yoqni qo'shni tomoni ham. Tashqari tomondan ko'rsatyapman. Mana bu yoqqa etagigacha boradi. Mana ko'ryapsiz. To'rxona qilingan. Mana agorota dokumentlari hamma narsasi joy-joyida. Bemalol shu yerga kelib, uyning ustida suhbatlashib, savdolashib, baraka qilib olsanglar bo'ladi. Xullas narxini bitta like bosib qo'ying, narxini aytaman. Xullas narxi 35500. o'tib beradigan, baraka qiladigan joylari bor ekan. Mana mana shu joylar, xudo xolasa. Savdolashib, baraka qilib olsanglar bo'ladi. Bitta like bosib qo'ying, pastdagi raqamlarga bemalol murojaat qilib, savdolashib, mana shu uyda xarid qilib olsanglar bo'ladi.